Bugungi kunda keng miqyosda aholi xonadonlariga aqlli gaz hisoblagichlarini o'rnatish jarayonlari jadal olib bormoqda. Shu bilan birga ushbu jarayon atrofida ham turli xil shoshuvlar avjida. Bu kabi holatlarga oydinlik kiritish maqsadida Hudud Gaz Surxondaryo gaz ta'minoti filialida jurnalist va blogerlar uchun press-tur va matbuot anjumani tashkil etildi. Ishtirokchilar filialda tashkil etilgan murojaat va abonent bo'limi xodimlariga qulay va xavfsiz mehnat sharoitlarini yaratilganligi zarur texnika vositalari bilan tanishdi. Shuningdek, aqlli gaz hisoblagichlarini o'rnatish, aholini gaz bilan ta'minlash mexanizmlari bo'yicha savollariga mutaxassislardan javob oldi. Biz aholi bilan to'g'ri-to'g'ri ishlaymiz. Qanaqa yechim topilmayotgan masala bo'lsa, bemorga murojaat qilishi mumkin. Bir boshqalar bo'lgani uchun o'rganib chiqib, javob qatqimlar. Suyultirgan gaz bo'yicha balonlar to'ldirilishi o'z vaqtida yoki boshqa va IP raqam boshqa munosabatlar bo'yicha bo'lsa, bu yerda narxida afsus, hozir onlayn cho'chishlar qo'yiladi-ku. Onlayn cho'chishlar bo'yicha tug'iladigan savol, tushunmaydigan narsalar bo'lsa, bemalol murojaat qiladi, murojaatiga javob qilinadi. Iste'molchilarga suyultirilgan gazni yetkazib berish va hisobini yuritishning avtomatlashtirilgan tizimini bosqichma-bosqich joriy etish bo'yicha olib borilayotgan ishlarni yanada jadallashtirish maqsadida Hudud gaz ta'minoti aksionerlik jamiyati tomonidan IT kartalar tarqatish va maishiy gaz balonlariga maxsus yorliqlarni o'rnatish bo'yicha ishlar jadallik bilan olib borilmoqda, deydi filialning axborot xizmati rahbari Aziz Mashrabov. Muhtaram prezidentimizning 2021 yilda Surxondaryo viloyatimizga qilgan tashriflarida Termiz shaharini gazlashtirish bo'yicha tabiiy gaz bilan ta'minlash bo'yicha qarorlari chiqqanida aynan ushbu jarayonlarda bugungi kunda ishlar faoliyat yuritayotganligi hamda suyultirilgan gaz ta'minoti bo'yicha onlayn tizimga o'tkazilayotganligi hamda jurnalistlarimiz tomonidan bu tizimda to'lovlari qanaqa bo'ladi degan savollar bilan murojaat qilganda aynan bugungi kunda tabiiy gaz iste'molchilarimiz ham suyultirilgan gaz iste'molchilarimiz ham aynan to'lovlar tizimlari elektron tizimda bo'lgani aynan bu iste'molchilarimiz ham gaz ta'minoti xodimlari tomonidan ham shaffoflikni ta'minlash bilan belgilanadi. Ya'ni suyultirilgan gaz ta'minotidagi iste'molchilarimizga maxsus ID kartalar, ya'ni plastik kartalar tarqatilmoqda. Aynan ushbu plastik kartalar orqali bemalol to'lovlarni amalga oshirib, ovoragarchiliklari ham yo'lga qo'yilmaydi. Aynan aqlli gaz hisoblagichlar o'rnatilayotgan iste'molchilarimiz ham uyda o'tirgan holda elektron to'lovlar orqali bemalol to'lovlarni amalga oshirish mumkin. Oldingi tizimda RayGazga bor, bankka bor degan ovoragarchiliklar bordi. Hozir umuman bunaqa ovoragarchilik yo'q. Sohada kirib kelayotgan zamonaviy ilg'or texnologiyalarni joriy etilishi orqali gaz ta'minoti faoliyatini transformatsiya qilishga e'tibor kuchaytirilishi borasida rejalashtirilgan ishlar atroflicha jurnalistlarga aytib o'tildi. Tadbirning eng ahamiyatli jihati shundaki, bugun mana shu tizimdagi o'zgarishlar tizimda amalga oshirilayotgan yangi bir mexanizmlar haqida ma'lumotlarga ega bo'ldik. Xususan mana shu jismoniy va yuridik shaxslar bilan ishlash yaxshi yo'lga qo'yilganligi, aholi kun davomida o'zlarida tug'ilayotgan savollar bilan call centerga murojaat qilish imkoniyatlari yaratilganligi, umuman mana shu aholi bilan ishlashning yangi bir mexanizmi yo'lga qo'yilganligini bugun o'zimiz ko'rib guvohi bo'ldik. Jurnalistlarni qiziqtirgan savollarga ham javob berildi. Mutaxassislar tomonidan umuman shunday bir savollar borki, bugun gaz ta'minotida qanday o'zgarish bor, ta'minotda qanday uzilishlar bo'lish sabablari nima bilan bog'liq degan savollarga ham mutaxassislar yetarlicha javob berishi deb o'ylaymiz. Mana shunday tadbirlar avvalo sohada bo'layotgan o'zgarishlardan xabardor bo'lish, jurnalistlar, ommaviy axborot vositalari orqali mana shu har bitta sohadagi o'zgarishlarni jamoatchilikka yetkazish imkoniyati yaratilyapti mana shunday tadbirlar davomida. Men o'ylaymanki, bunday tadbirlarni tez-tez o'tkazilishi kerak va hamma sohada mana shunday o'zgarishlarni jamoatchiligimiz bilishi kerak deb o'ylayman. Suyultirilgan gazni iste'molchi tomonidan qabul qilish va to'lovni amalga oshirishda ochiqlik va shaffoflikni yaratish uchun joriy yilda viloyatimizdagi 449628 ta iste'molchi maxsus IT kartalar bilan ta'minlandi hamda ular tomonidan foydalanib kelinayotgan maishiy gaz balonlariga maxsus yorliqlar yopishtirilib, hisob-kitob tizimi to'liq avtomatlashtirish ishlari olib borilmoqda.